Men ham boraman, tushundingizmi? Bo'lmasam siz ham bormaysiz. O'zim borib kelay. Bir marta xo'p desang nima bo'ladi, a? O'lib qolaman. Jonginam, sen xavotir olma. Sen bilan yashagan любой odam sandan birinchi o'ladi. Yoq kelginda. O, bir marta xo'p degin. O'zim borib kelay. Dadasi, juda ko'p bora sinab ko'rganman. Manda o'xshamaydi. Xo'p demoqchi bo'lsam, aytishga tilim bormaydi. Gap o'rtasida shu so'z kelib qolsa, tilim makillab qoladi. O, tentak. O'zim mahalla boshiga to'rtta nonga chiqyapman. Shunga ham birga bormasak kerak. Endi dadasi, er xotin qo'sh ho'kiz deyilgan. Boraman-da. Endi xotinjon, uzri, любой joyda ham qo'shilib bo'lmaydi. Lekin sen nima qilasan? Tualetga ham birga kirasan, aptekaga ham birga borasan. O'tgan kun nima qilding? O'rtog'im to'yiga borib kuyov jo'ra bo'lding. Endi osh yegim keldi-da. Endi dadasi, siz ham tushuning-da. Sizni bir o'zingizni ko'chaga jo'nata olmayman. Mabodo mashina urib, baloni bilan basharangizdan ezib ketsa yoki birontasi urib, o'ldirib qo'ysa, agar siz o'lsangiz, men nima qilaman? Sizsiz yasholmayman. Men ham o'laman. Shunda hozir sen mendan oldin o'lsang, u yoqqa borib kutib turasan-da. Конечно. Xotin, sen yashashing kerak. Sen uzoq umr ko'rishing kerak. 150, 180 ga borib, meni unutganingga ishonch hosil qilganingdan keyin ketsang bo'ladi. Voy, mani shunchalik yaxshi ko'rasizmi? Xotin, seni shunaqa yaxshi ko'raman. Bundan keyin bor-ku, har tug'ilgan kunda tinmay duo qilaman. Mani o'lgandan keyin 400 yil yasha. Mani butunlay unut. Shunda men rozi bo'laman. Nima? Ana endi bilib qoldim. Siz mendan oldin u yoqqa borib, bir ikkitasi bilan tanishib olmoqchisiz, shunaqami? Ha, bilib qoldim-ku. Ha, шустрый. Bekorlarni aytibsiz. Sizdan oldin o'zim o'laman. Ya onasini emsin. Xotin, bu miya emas. Qarg'a cho'qirib tashlagan yong'oq.